украинские политики иногда также бывают довольно резки в своих высказываниях. Украинских сиёсатчылар хам кескин чыгышларын кылып турушат, амма ойлайманки, кайсыдыр сиёсатчы у ёки бу адамнын шаныга шунга окшаган гапларын айтканыда шубхасыз жамоатчылык ва иҗтимаий тармаклар жумбушка кирген болардо. Буны мухалифат хам илеп алып, оша сиёсатчыдан дархол расман кечирим сурашны талап кылган болар деп ойлойман. Хозирда айныкса иҗтимаий тармаклар, жамоатчылык, мухалифат ва сиёсатчылар хурдаги мухим воситага айланган. Шуның үчүн бунга окшаган сүзләр кечирилмайды ва арадан кандайдыр вакыт өтүп, бу кабы сиёсатчы албатта расман кечирим сурашка мажбур болот. Такие высказывания бы, конечно же, не простили, и через какое-то время этот политик должен был бы извиниться. Бунга окшаган вакыя Кыргызстандагы хам болгон. Чүй областынын губернатору журналистке жаман гаптарды гапырган үчүн давлет тарабынан хам реакция болуп, кийин о иштен кеткен сайттарда хам реакция болуп, видеолор көрсөтүлүп, унга карата комментарийлер жазылып, албатта давлет тарабынан реакция болуп, кийин онун хам репутациясына таасир кылды. Маңымча ең кетті жазу ішіден айрылады. Әлбәттә, Афғанстан хавфсызлык муаммалары байыз журналистлар үчүн хавфли бер мамлекет саналады, һәм бу тәһдидләр күбрәк кораллы күчләр тарафыдан яки дәүләт мухалифлары тарафыдан булады, ачык бер шәкелдә рәсмиләр тарафыдан булышы мөмкин эмас. Bundan bir necha muddat oldin Afg'onistonda ham bir hodisa shunga o'xshagan bo'ldi. Bir matbuot yig'inida Mudofaa vazirligining so'zchisi matbuot xodimlariga tanqidlariga qarshi ularga karmisizlar, ko'rmisizlar, ko'rmaysizlarmi, eshitmaysizlar bizlarning faoliyatlarimizni inobatga olmaysizlar deb aytganda, matbuot xodimlari bunga e'tiroz ko'rsatdilar, keng ko'lamda va keyin prezidentning matbuot voizi bilan Mudofaa vazirligining so'zchisi bir yig'inda rasman matbuot xodimlaridan kechirim so'radi. Agar shunday bir holat bo'lganda, albattaki bunday bir tahdid ham xalqaro inson huquqlari tashkilotlari ham Afg'onistondagi matbuot tarafidan keng ko'lamli e'tirozlarga sabab bo'lar edi. Freedom of expression in Pakistan has deteriorated. Oxirgi bir necha yilda Pokistonda so'z erkinligining ahvoli ancha yomonlashdi. Ammo shunday bo'lsa ham bunga o'xshagan hodisa siyosiy sahnada to'fonga sabab bo'lgan bo'lardi. Shubhasiz, siyosiy partiyalar uni qoralagan, agar bu odam hukumat mulozimi bo'lsa, rasman kechirim so'rashga majbur bo'lgan. Jurnalistlar uyushmalari juda ham qattiq norozilik bildirgan. Ehtimol bu mulozimga nisbatan jurnalistga tahdid qilish va so'z erkinligini cheklashga urinish ayblari bilan jinoyat ishi ochilgan bo'lardi. Ya'ni Pokistonda so'z erkinligi borasida hamma narsa ham risoladagidek bo'lmasa-da, bu kabi haqorat va tahdidga toqat qilinmagan bo'lardi. It won't have been tolerated there at all. Когда мэр большой столицы высказывается таким образом о журналистах, Katta bir shaharning hokimi jurnalistlar shaniga bunga o'xshagan so'zlarni aytgan paytda, o'zining xizmat vazifasini bajarayotgan odamlarga tahdid qilgan pallada umuman olganda vaziyatga politsiya darhol mudohala qilish kerak va bu tahdidlar o'sha odamlarning hayoti uchun qanchalik jiddiyligi o'rganilishi lozim. Masalan, Angliyada shunday, ammo afsuski, ko'pgina davlatlarda shunday siyosiy muhit mavjudki, liderlar yoki turli darajadagi mulozimlar nafaqat jurnalistlar, balki umuman o'zgacha fikrlovchilar shaniga juda ham qattiq gaplarni aytishadi va afsuslar bo'lsinkim, bu juda ham achinarli. Jurnalistlarning faoliyati har doim shubha ostiga olinadi. Hukumat bilan yoki hukumatga ishlamaydigan jurnalistlar tanqid qilibgina qolinmaydi. Agar ular hokimiyat yoki qudratli shaxslarni tanqid qilib qo'yishsa, ularga qarshi kampaniyalar olib boriladi, jumladan ijtimoiy tarmoqlarda. Maqsad odamlarning ularga bo'lgan ishonchini yo'qotish, ularning insoniylik shonini bulg'ash va ehtimolki aybdor qilish. Власти или других сильных мира сего.